Assalomu alaykum hurmatli Otabek Toshpo'latov YouTube hamda Biagomiz Navbahor Telegram kanali kuzatuvchilari. Eng avvalo ana shunaqangi yaxshi kunlarga yetkazgan yaratgan Tangri taologa behisob shukronlar bo'lsin. Bugun 2021-yilning 21-avgust, ya'niki shanba kuni. Ana biz o'tgan safargi videolarimizda ham ko'rsatib o'tganmiz, 5 metr kvadratga zakaz olganmiz deb. O'shani xudo xolasa mana 12 yoshigini, ya'ni 1,5 kvadratini demak, ham qishlog'imiz bir yaxshi akamiz bor. Bir yaxshiroq lavozimda ishlaydi kerak bo'lsa, aytish kerak bo'lsa, shu akamizni xonadoniga olib keldik. Ana 12 ta yashik bo'ldi. Ana shu yashikchalardan qaysidir ma'noda qolgan zakasimizni ham zichligini buyurtma qabul qilganmiz. O'shani zichligini hozir bir akamiz kelib ko'rib ketdi. U kishiga ham ma'qul bo'ldi. Xudo xolasa nurusi, ya'ni gung surxon shevasida vohada pori deyiladi. O'sha porilari tayyor bo'lgandan keyin ertaga yoki ertadan keyin xudo xolasa u kishi ham olib ketadi. Gap tozi, ishti sozi. Ko'ramiz cho'lchanglarimizni zichligi qay holatda. Mana akamizni o'zlari ko'rib o'ziga ma'qul bo'lgan yashiklarni olib keldi. Ana chuvalchanglarimizni demak zichlik darajasi. Chuvalchanglar ozg'in, sababi och. Ya'ni och chuvalchanglarimiz yashikka tezroq va ko'proq chiqarkan. Ana zichlik darajasi. Xo'sh. Bu yashigimiz. Ana chuvalchanglarimiz. Ana chuvalchanglarimiz. Mana shu olzanglarimizni zichlik darajasi. Mana zichlik darajasi. Xo'sh. Zichlik darajasini ko'ryapmiz. Xudo xohlasa, ayni salqin tushish vaqti, o'tgan safargi videolarimda ham aytib o'tganman, kuz oylarida juda ham tez ko'payar ekan. Ana yashiklarda qo'yganimizga bir haftacha bo'lib qolgandi, bir haftani ichida. Mana yashiklarga chiqqan holati. Ana. Mana shu o'lchanglarimizni zichlik darajasi. Endi qay darajada telefonimizda ko'rinyapti bilmadim. Xullas kelib, ko'rib bemalol zakaz qilgandan keyin ham kelib ko'rishinglar mumkin. Yoqsa olasiz, yoqmasa yo'q dedik-ku. Qaysi ma'noda bir kun oldin boshlangani o'zimiz uchun foydasi bor ekan. Biz ham boshlash davomida 6 oy kuzatganmiz buni. O'zi aslida 3 yil o'rganganman bu texnologiyasini, lekin 6 oy davomida videolarni ko'rib qiziqqanmiz, boshqa qilganmiz. O'sha 6 oy umrim meni eng katta yo'qotgan umrim ekan. Bir kun oldim boshlab, agar shu Navbahor territoriyasida o'zimizni tumanda bo'ladigan bo'lsa, variantga ham qilib beryapsiz, ya'ni oy-moy bo'lib berishimizmi, boshqa deymizmi? Endi foiz olsak, bu dinda ham to'g'ri kelmaydigan narsa. Har holda o'sha 2 metr kvadratni 4 million bo'ladigan bo'lsa, 4 oyga yoki 3 oyga oluvchining ham sharoitiga qarab. Xo'p, qo'ldan kelgancha yordam qilishga harakat qilyapmiz. Yaxshi kunlarda uchrashishimizga nasib etsin. Salomat bo'linglar. Rahmat.